atmosferni ham. Bu nima o'zgartirilgan? Ha, premyer qilingan. Nech pul ketdi aka mana shu? Mana mana buni usini yili 2012 tik pasport 15 salondan chiqqan. Shuni sababini ham tushuntirib ketaylik. Hozirgacha bir xilla bilmas ekanda. Nimaga 12 15 va ma'lubiyatlarga, ma'lubiyatlarga o'sha vaqtda o'sha vaqtda ochir. Bir yarim yil. Buni zo'r chiqqan bilan. 2014 chiqqan kupe. Aha. 14 salondan olib chiqishgan, 12-yil to'lov qilishgan. Bu 13 tik pasporti. Aha. Bu ham xuddi o'shanday, salondan 14 chiqqan. 2013 tik pasport. Ha, 14 oxiri chiqqan, 14 oxiri. 14 oxiri salondan chiqqan. Ha. Bu ham shu 3-chi pozitsiyasi. Full, ha. Bu sveti beli jinchuk. Top savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, buyrak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Captiva Malibu ishqibozlari uchun Sergeli mashina bozoridan navbatdagi videoroliklarimizni boshladik do'stlar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek kanal admini Jahongir va Abbos akamiz bilan birgamiz yana. Jahongir yana bir bor. Charchamasiz. Assalomu alaykum. Jahongir o'z kanalidan obunachilar. Xo'p, katta mashinaga o'tdik mana endi Captiva ishqozlariga, Malibu ishqozlariga. Malibu 1 ishqozlariga. Qo'ldan kelgancha videolarni ko'rsatib, chiroyli mashinalarni aziz obunachilarimiz tanishtirib ketaverasiz. Xudo xolasi. Birgalikda Xudo xolasi. Do'stlar, layklarni bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, har hafta bozordan Captiva Malibu narxlarini chiqarib boramiz bu yo'g'iga. Xudo xolasi. Mana shu yerda akamiz o'tgan safar ikkita qora Malibu bir olib chiqdi aka, eslasangiz. Ha, akamiz. O'shani oqini olib chiqdim dedi. Shuni ko'rsangchi. Mashinangiz tayyormi? Og'a, ket bo'l, yana. Malibu'dan qoralarni sotib olibsiz-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday yaxshimisiz? Salomatligingiz, ishlaringiz bo'lsin. Siz yaxshimi? Anjondisizmi? Mashinangizni yana bir tanishtirib ketasiz. O'zlaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Mana mana buni usini yili 2012 tik pasport 15 salondan chiqqan. Shuni sababini ham tushuntirib ketaylik. Hozirgacha bir xilla bilmas ekanda. Nega? Nimaga 12 15? O'zi ma'lubiyatlarga, ma'lubiyatlarga o'sha vaqtda o'sha vaqtda ochiq. Bir yarim yil. Buni zo'r chiqqan bilan. 2014 chiqqan kupe. Aha. 14 salondan olib chiqishgan, 12-yil to'lov qilishgan. Shunaqa mana mana davlatdagi hamma shart ma'lumot. 2012 bo'lmasa. 12 tik pasporti. Bagajlarni ochib. Mashina 3-chi pozitsiyasi. Ha. Avtomat korobka, luklar bor. 2 motor motorda bo'ladi, atmosferniy bo'ladi. Gaz qo'yilmagan? Yo'q, benzinga eng full pozitsiyasi bu. Oho, mana ko'ringlar. Kraskalari toza, tutta yangi balon qo'yilgan bunga. Kraska yo'q. Yo'q, yo'q, kraska yo'q. Buni yurgani Jahongirjo, yurgani 90 ming kilometr yurdi. 90 ming nasal bir 500 kilometr o'tgan bo'lishi mumkin. Hozir mana mashinani o'tib o'tdim. Ha, bemalol. Eshigini salom. Mana orqalar. Mana orqasini ko'rsating. Qalari. O'tgan safar qoralar qancha sotdingiz? Qora 16 ming bor edi. I u ham xuddi shunday 12-15 ming bor edi. Bittasi 14800 ga ketdi. Bittasi 16100 ga ketdi. Shunda Malibularda qorasi oqi narxi farq qiladimi? Kimdir qora xohlaydi-da, kimdir qora xohlaydi, kimdir oq. Lekin qora qimmatroq-a? Ha, salgina bir 500 dollar razinsa qiladi. Salon biroz. Ha, bemalol ko'ravering. Ha, probeglari ham mana sizlar. Probeg 90 ming yurgan. 2012-yil. Kojinli salon, avtomat korobka. Qancha qilib beramiz buni aka? Buni narxi 15300. Aha. Kelishtirib beramiz. Probegi, kraskasi tekshirib ko'ra olaversin. Garantiya 100%. Shu qanaqa usta bo'lsa, xohlaganicha. Xohlagan joylariga borib, javob berib, ko'rsatib ko'rib, ha, keyin pul sanashaveradi. Biz ham chunki ko'rib olganda bizlar mashinani.
Nega gaplar do'stlar? Mana buning uchun narxi? Bunisichi? Bu 13 tex pasporti. Aha. Bu ham xuddi o'shanday, salondan 14 chiqqan. 2013 tex pasport. Ha, 14 oxiri chiqqan, 14 oxiri. 14 oxiri salondan chiqqan. Bu ham shu 3-chi pozitsiyasi. Full, ha. Bu sveti beli jinchuk. Yaltir, zarb. Zarb, ha. 105 000 km yurgan. Yurgani nargisi 90 000 bo'lsa, bu 105 000 ekan. Kruguga shunka qilingan bu. Kraskasi? Kraska toza Mers, xadovoy Mers qilingan, mana buniki. Mers xadovoy bu. Ha, Mers xadovoy bu. 2 tur atmosferni shunka qilingan krugu. Xarajati. Balonlar holati ham. Bunga ham chotka, ha, normalni balonlar qo'yilgan. Qoch, qoch, qoch. Bu tarafta o'zlaringiz narsalaringiz. Ha, o'zim narsalar bor, boshqalar. Kraskasi jo. Buni tablo svetnoy tablo. Qaysi tablo? Bunikida tablo bilan zadniy stop razniysa qiladi-da bulardiki. Mana qarang uni stopiga. Bu boshqacha stop, ha, bu diodlik, ne zadniy stop. O'sha full pozitsiyalari ham shunaqa bo'lganda, tablo bilan stop razniysa qiladi. Zavodskoy, zavodskoy. Buni qancha qilib beramiz? Buni ham puli xuddi o'shanday 15300 o'tib beramiz. Ikkalasini ham. Ha, kelishtirib beramiz. Puli bir xil ekan do'stlar, 15300. Puli bir xil, savdosi bu. Savdosi qilinadi ikkalasini. Ha, tayyor, lekin hech qanaqa xarajat qilmaydi. Pul ham qo'yilgan bunga. 907 pulti bor. Ha, Captiva'da nima yangilik bo'ldi aka? Captiva bermayapsiz. Captiva, mana bu Captiva'miz, mana 2018 Captiva bu. 2018 o'tgan bozordagi. 15 ta yurgan, ha, mana bumiz. O'sha o'tgan hafta qo'yganimiz. Xo'p, 2015 ga 16 yozilgan ekan. 16. Endi kelishyapti savdo qilib. Ha. 3 bu. 3li motor bo'lsa kerak. Bu 3li motor, 2 tur. Probegi 120 000, kraskasi top toza. Top toza. Nech pulga bermayapsiz buni? Buni endi hozir 15 qilib turishibdi. Men 16200, 16300 baho qo'yib turibman. 15 000 bermay turibsiz. Bermay turibmiz, ha. Nazgina savdosi bu. Ha, bemalol haydov. Buni ham tekshirib ko'rib olaverar. Ha, bemalol kraskalari toza. To'tta yangi balon qo'yilgan bunga. Jahongirjon. Yo'lka balon, archa balon. Balonlar yangi, to'rt fasllik balon qo'yilgan. Nech pul turadi mana shu Captiva balon? 110, 120 dollar turadi, yaxshisi. Bir donasi. Zo'ri, to'rt fasllik. Mashin katta razmerli balonlar shuna qimmat bo'ladi. Yo, yaxshisida bu. Sariyski zo'ri. Xo'p, 2018 15 000 yurgan. 15 000 km yurgan, 2 tur motor, oq rangida. Bir tomchi kraska, praska aybi yo'q. 22 000 kami bor, kelishtirib beramiz. Bu savdosi chiqdimi buni? Ha, 21 ga bermadik. 21 ga bermadik. Bermaysiz ham, ha? Endi bo'da, hali ozgina o'tib beramiz 22 dan o'zi. Bunaqalari kam keladi. 21 ga ozroq qo'shish kerakmi yoki ko'proq? Ha, endi sal 22 dan 1-2 sim o'tib beramiz-da, ko'p o'tolmaymiz. 21 ga 1-2 so'm qo'shmaydi. 22 dan siz 1-2 so'm o'tib berasiz. Shunaqa. Kojining salon, avtomat. Yaxshi holati. Olgan odam chiqilib, minnatdan 18 tex pasportga turibdi bu. Yili tex pasporti 18. Ha, barter, marter, shunga o'xshagan narsalar. Barter bo'lsa, Nexia 3000 Gentra ham hisoblayveramiz, farqi yo'q. Ha, shu Daiwa mashinalar bo'lsa, ha. Ha. Kelishsak. Nasiya savdochi aka qarz bo'lib qolsa, misol, yetmay qolsa. Unga ham gaplashamiz. Gaplashsa bo'ladi. Ha, unga ham gaplashamiz. Ishonchli odam bo'lsa. Yonasi bor. Gaplashilinar. Misol uchun 20 000 pulim bor, qolganini qanchadir qilib berasiz. Biroq 2 oy, 3 oy razinsa qilsa gaplashamiz. 2 oygacha unaqa pul qo'shmaysiz? Yo, yo'q, unaqa harom bo'ladi. Shunaqa gaplar do'stlar. Lekin mana bu mani jo'ng'irasiz. Mana bu 18-ki. 18 ni bank qilsa bo'ladi, agar kimdir olaman desa, bank qilib ketsa bo'ladi. Ikkilamchiga. Ha. Shunaqa variantlar bor. Shunaqa variantlari bor. Endi bular bank qilib bo'lmaydi lekin. Ha, yo'q, bularni qilib bo'lmaydi, bank qilib bo'lmaydi bular. Yana bormi mashinalar? Hozircha mana shu hozir to'rtalasi, mana bu lazlikini gaplashsangiz bo'ladi. Xo'p, telefon raqam aytib qo'ysangiz bo'ladi. Mana shu mashinalar, men ko'rsatgan mashinalarning hammasi ya 97lik. 97 384 55 45. 384 55 45.
Şu numaralarga telefon qilaverasizlar. Bemalol ha, ko'rib gaplashib telefon qilaveramiz. Mayli, ma'lumotlar uchun rahmat. Sizlarga omad. Bozoringiz bersin. Yo'q. Ish bor. Hatto mashin bor ana bilding. Qayerda? Uchirdingmi, uchirmadingmi? Yo'q, uchmadim. Uzoqdan? Uchirmayapsan meni. Uzoqdanmi jeda? Ha, bo'sh deb turibdi. Bo'lsam shu lazakan mashinalarni ham ko'raylik. Mayli, mayli. Keyin sizni mashinangiz oldiga boramiz. Mikroavtobuslar, vaqtda sotilmaydi. Mikroavtobusmi? Ha, Kaliforniya yetib keladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha, bu Taza ekan, o'zi ko'rinmaydi kelgan birga. Assalomu alaykum, xoramaylar, yaxshimisiz? Aka, Equinox'larga ham sizlar qarardilaringiz, ha? Men tushirib ketaveray, menga narxini aytib turasizlar bo'lsa, ha? 21 ga 22 ekan, Equinox. Resalian varianti. Gazi yo'q, ha? Kraskachi? Kraskachi top toza, aka, tomchigacha. Radnoy mashina, bir tomchi yo'q. Nech pul aka? 26 ko'ryapmiz. 26? Kami bor, ha? Kami bor. Bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q, hali shu bozor kirdi mashina. Probegi? Probegi 65 ming. 65 ming. Bo'lish kerak, ha. Albatta. Nechaga? Nechaga? 65 ming ekan, ha. Ha. Salondagi eng fulida bu? Ha, ha, o'sha variantida. 472 million shunaqa variantda chiqqan. 25 lardan o'tib berasizmi yo'q? Xudoglas kilosizlar gaplashamiz. Yo, bozor. Bozorda? Xo'p. Trekker 1. Trekker 1. 18mi? 2019-yil. 19. Gazi yo'q, ha? Gazi yo'q. Kraskasi ham mashina. Kraskasi toza. Ha. Kraskalar toza. Xo'p. Mashina benzinda, 1.8 motor bo'ladi, o'zishmasan, ABS'lar bor. Bu nechim yurgan? 80. 80 ming yurgan Probeg. Narxi qanaqa buni? 83 ming yurgan. Buni balonni 13.5. 13.5 so'raydi. Yana qaysi bor aka sizda? Bizga bo'ldi. Bo'ldi. Mali bilasizmi? Bular. Telefon raqamini aytib qo'yasin. 97lik. 97. 381. 381 04 22 21. 22 21 mana bu yerda yozilgan ekan. Ha, mana. Ikkalasi ham. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Mayli aka, bozoringiz bersin. Xo'p, charchadim. Xo'p, mana bu yerda akalarda yana bir 5-6 ta Malibu'si bor ekan, lekin hozir tayyor emas edi. Mashin artib, joylashtirib, tekislab shunaqa qilishayotgan ekan. Keyingi bozor chiqaramiz bo'lsam akalardan. Nodir aka bu yoqda eski mashinalar, o'tgan bozordagi yangi mashin kirmagan. Sigil, Captiva, o'sha oldingi bozordagi mashinalar turibdi. Atmosferami? Ha. Bu nima o'zgartirilgan ekan? Ha, premier qilingan aka. Nech pul ketdi aka mana shunga? Buni endi bilmayman, egalari qilgan biz. Ha, 3-chilik. 3-chilik olganmiz aka. Xo'p. Kraskalar top toza. 2 tur atmosferni orqa tomonlari ham premier bo'lgan. Ha, orqa tomonlari. Kraska yo'q hech qanaqa. Yo'q, yo'q, top toza aka. Probeg 60 ming. 60 ming probeg. Halol. Ketor atmosferani ko'rsam. 2018 60 ming yurgan. Orqalarga oldi orqa premier qilingan. Top, hamma narsasi. Ketor Malibu 2 do'stlar. Pullar bormi? Qancha so'rayapsiz aka? Tushmaganmi? Ha.
Bunu 22.800 soruyoruz aka. 22.800. Kami var ha? Kami var, kiriştire veriyoruz aka. Hiç bilgi vermiyoruz. O bunu 22.200'ye vermedim aka. Evet. O için yürüyüş daha zor. Takalı boyun narkı var mı diyeyim ana? Takalı boyun narkı. Ha. Kaçı? O turuyuz bu sefer veriyoruz aka. 22.000 turuyuz. 22.000 turuyuz. Yarım diyoruz, yarım kıvır aman diyoruz. Bir öyle ağaçtan ne var? Yine 100-200 kaplaşı olalım zaten. Bir öyle benim öyle ağaçtan ne var? Bu koşulmaydı üstteki çanakı? Yok yok, nakası yok. Ha, numarı zaten bu siz? 97'lik. 97. 380. 380. 57-55. 57-55 dostlar. Telefon kulu orası da benim var. Şuna verilegin. Hanımcı bozorda ahır geçe geldim. Ahır gider roza geçe. Bitti baf şu boza giriyor. Aka etken baf. Mikroavtobus dedi. Akan o'zi yo'q degan, mashinada o'zini tashlab ketibdi. 2023 ga 24 yozilgan, 23. 15 ming probek. Telefon raqamlarini mana 99lik 379 35 85. 27500. Qanaqa pozitsiyasi bo'lsa. O'sha luxury eng full variantimi deyman. Telefon qilaverasizlar. Коричневый салон, кожаный. Чтобы видео не окунулись, салон отвалили, да? А на горах мать.